O'zasida bugun o'ylash kerak bo'lgan mavzular yetarlich. Ularning yana biri go'sht narxidagi tafovutlar. Ayrim hududlarda 40 ming so'mdan sotyapmiz. O'rtakashlar bor xolos deyshyapti. Ayrim joylarda esa 55 ming so'm. Odamlar esa 90 ming so'mgacha-ku degan fikrda. Andijonda o'tkazilgan sessiya uchrashuv davomida oziq-ovqat zaxirasi haqida gap ketdi. Milliard mablag'acha tirgizib, mana shu aytilgan ro'yxatdagi 49 xil dorini hammasini olib kelib, omborga qo'yib, kalitni qo'limga olib, bu yerda intervyu berayotganda, mana kalit turibsam, shundan ham gap topishim, kichkina yu kalit, deyapti. Aytib, otni kallasizlar bo'lsin ekan, qanaqa bo'lsin bo'lsa. Ba'zan gapchilarning nishonida qoladigan hokim Andijonning 3,150,000 aholisi uchun xizmat qiladigan amaldor. Oziq-ovqat zaxirasi va narx ham jiddiy o'ylash kerak bo'lgan masalalar qatorida. Katta-kichik mulozimlar va tadbirkorlar mavzu muhokamasi uchun yig'ildi. Yana bir marta aytaman, tadbirkorni majburlab narxini orzalatasan deb olib keltirgizayotganimiz yo'q. Men soliq organlaridan, qolaversa o'zimdan mutaxassislarni biriktirgizib, bitta tuxumni yetishtirish necha pulga tushyapti degan hisob-kitobni qildik. 750 so'mdan 805 so'mga tushdi bitta tuxumni tanladim. Bularga men milliard kredit berganmiz, yer berganmiz, bino berganmiz. 850 so'mdan olib kelib sotib beryapti. Yuqorida aytgan zararga emas. 5 qo'lni og'izga tiqish emas, bitta barmoq bilan hisob-kitob qilsa ham, mana bitta fermerim 87 mingta tuxum chiqarayotgan bo'lsa, nima bugun 20 mingta olib kelyapti. Qolgan 67 mingtasini o'zi xohlagan joyiga boshqa joyga sotyapti. 37 ta parrandachilik klasterlari bor viloyatga 5 ming tonna kartoshka chetdan olib kelinishi kerak. Bu ish esa 27 nafar tadbirkorning zimmasida. Hozir Qirg'izistondan kelyapman. 3100 so'mdan xalqqa sotyapman, qop bilan kilo olib 3200 so'm sotyapman. Mana shu Asaka tumaniga 270 dollarga yetib keladi tonnasi. Shu paytgacha hozir adashmasam 500 tonna oshib ketdi. Qirg'izistondan olib o'tganim. Bu oziq-ovqat zaxirasini to'plashda Isoqjon amakining qo'shayotgan hissasi. Viloyatda yana bir mahsulotning chetdan olib kelinishiga ehtiyoj bor. Biz Andijonda arayotgan iste'mol me'yor bo'yicha yetishmaydigan eng katta yo'nalishlarimizdan bittasi qora mol, ya'ni mol go'shti. 36 fermer xo'jaligi, chorva fermer xo'jaligi Qoraqalpog'istonda chorvachilik faoliyatini yurgizishadi, lekin go'sht mahsulotlari Andijonga keladi. Bu kelasi yil to'g'risi. Birinchi kategoriyadan buqa go'shti 50 ming so'm. Hali unochil yetishtirgan sal sigirni go'shti deylar, bu ham haligi semizning hisobiga 46 ming so'm. Hech qachon 60 ming so'mdan biz sotmagan, bir to'g'ri yo'l ko'rsatdingiz. Dalada dasturxonga keldi, nimaga? Dasturxongacha. Shuni o'zimizga tashkillashtirib berganimizda faqat o'rtakashlar yo'q hisobiga biz ashiq 46 so'mni 50 ming so'mdan hozirlab sotyapmiz. Narx navoning ko'tarilib ketmasligi va hokim 8 oy avvalgi holatga tushib qolmasligi uchun ham viloyatda oziq-ovqat xavfsizligi jamg'armasi tuzildi. 10 milliard so'm esa uning hisob raqamidan joy oldi. Umida Olim va Asirbek Olimov, Mohirish Muhammedov, Markaziy studiya. Bugun bozorlarda go'shtning qimmatlaganiga ana shu mol qora mol bozoridagi narx-navo sabab bo'layaptimi degan savollarga hamon javob yo'q. Lekin navbatdagi lavhada ham savol berilgan, unga ham javob yo'q. Ko'chada, shahar ko'chalarida o'sha majburiy, demak, jamoat transportlaridan foydalanishda kerak bo'ladigan qo'lqoplar, demak, sayr qilib yuribdi. Sayr qilib yuribdi, uchib yuribdi. Bu ham qaysidir ma'noda tabiatga zarar. Lekin Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti qo'lqop taqish bo'yicha hech qanday tavsiya bermadi-ku degan savolga, demak, mutasaddilardan biri o'zi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti nima tavsiya berdi? Hamma o'z boshidagi qorni o'zi kurashi kerak dedi. Lekin yana bir savol tug'iladi. Nima uchun qo'lqoplardan jamoat transportida foydalanish faqat Toshkentda? Viloyatlarda nima uchun bu tizim yo'lga qo'yilmayapti yoki qo'lqop yetkazib beruvchilar ulgurmayaptimikan? O'zi kimlar qo'lqop yetkazib beryapti bugun? 28 million so'm atrofida bir kunlik xarajat ekan. Lavhada savollarga javob berilmaganini ko'rasiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti nima tavsiya berdi bizga o'sha paytda? Hech qanaqa tavsiya bergan yo'q. Hamma davlat o'z boshidagi qorni o'zi kuradi. Biz uchun Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti andoza emas. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu amaliyot nafaqat O'zbekistonda, mana Rossiya Federatsiyasida, Amerika Qo'shma Shtatlarida juda bir ma'qullanib, juda keng ko'lamda qilinyapti. Boshqa davlatlar tajribasiga asoslanib o'rnatilgan qoida nima uchun karantin qoidalari yumshatilib, jamoat transportlari harakatlanishni qayta boshlagan vaqtdan emas, endi o'rnatilganiga ham javob bor. Nega endi hozirgina bu tartib joriy qilindi? Tashabbusni kim ko'rsatishi ahamiyati yo'q. Eng asosiysi tashabbus aniq maqsadga
anık aytaylik bir muammoni oldini olishga qaratilgan bo'lsa va buni respublika komissiyasi ko'rib chiqib ma'qul deb topgan bo'lsa bu amaliyotni qo'llashimiz kerak. Fuqarolarning salomatligini o'ylab aniq maqsadlarga asoslangan amaliyot faqat poytaxt uchun ishlayotgani g'alati ko'rindi ko'pchilikka. Bu birinchidan Toshkent shahri bu megapolis, katta joy. Bu yerda odamlarning muloqoti juda ham ko'p. Agar lozim bo'ladigan bo'lsa, biz bu amaliyotni hamma viloyat markazlarida ham tatbiq qilamiz. Tarqatilayotgan qo'lqoplarning bir jufti 56 so'mdan. Yo'lovchilarni hammasini ta'minlash uchun bir kunda 430 mingdan 500 mingtagacha qo'lqoplar kerak bo'ladi. Uli avtosaroylar tomonidan sotib olinadi. Qo'lqoplarni sotib olish uchun sarflangan pul inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplab beriladi. Kunlik xarajatimiz 28 millionlarni tashkil qildi. Ikkitagina bir martalik qo'lqop ishlab chiqaruvchi tashkilotda bilan ishlayapmiz. Bevosita sizlar o'sha sotib olayotgan kompaniyalar haqida ma'lumot bering. Yo, kompaniyani. Kompaniya emas. Nomini ham bilmayman dedim-ku, baraka topqurlar. Transport boshqarmasi boshlig'i Anvar Jo'rayev hamkorlarning topilish qiyin bo'lganini aytdi. Yetkazib berish imkoniyati maksimal darajaga oborilyapti, yetkazib bera olmayapti. Biz hozir izlanishda biz o'zi. Hatto yana kimdir ishlab chiqarish tashkil qilsaki, qo'shimcha bizga yordam bo'lib, shuni bizani ta'minlab berish. Demak, shuni mana hozir e'lon sotda berib yuborsak ham bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Kimda agar qo'lqop ishlab chiqarish imkoniyati bo'lsa, o'sha Toshkent shahar transport boshqarmasiga yoki transport vazirligiga murojaat qilsa, biz ular bilan aloqaga chiqib, o'sha ishlarni tashkillashtiramiz. Nurzodbek Vohidov, Hojakbir Bahodirov, Markaziy studiya. Bugun bayram ekanligini ham unutib qo'ymasligimiz lozim. Albatta, o'zbek tili bayrami va bu bayram tarixda ilk bor Afg'onistonda keng nishonlandi va u yerda demak davlatimiz rahbari tabrigi ham o'qib eshitildi. Bu haqida aniq batafsil ma'lumotni bizga hamkasbimiz Timur Rajabov gapirib berishi mumkin. Timur, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sarvar Amirxon. O'z milliy libosidagi prezident Afg'oniston Islom Respublikasi lideri Ashraf G'ani niqob taqishni ham unutmagan. To'g'ri, nutq so'zlayotganda u yo'q, lekin uning yonida bizning allomalarimizning rasmi bor. Uchrashuvda bizning delegatsiya ham so'zga chiqdi. Xullas, Afg'onistonda tarixda ilk bor o'zbek tili kuni katta bayram qilindi. Bu yerda bizning prezident Shavkat Mirziyoyevning tabrigi ham o'qib eshittirilgan. Afg'onistonda 21 oktyabr rasman o'zbek tili kuni bayram deb e'lon qilingan. Afg'onistonda o'zbek tili 3-chi rasmiy til. Konstitutsiyada shunday deb kiritilgan. Chunki mamlakat o'zbek tilida so'zlashadiganlarning ko'pligi jihatdan O'zbekistondan so'ng 2-chi o'rinda turadi. Afg'onistonning 10 viloyatida keng tarqalgan tilda bir necha tele va o'nlab radiokanallar efirga uzatiladi. Bayramdan so'ng ikki mamlakat rasmiylari turli mavzularni ham muhokama qilishgan. Eslatib o'tamiz, 2018 yilda Toshkentga kelgan prezident Ashraf G'ani Afg'oniston masalasidagi konferensiyada nutqining kirish qismini aynan o'zbek tilida so'zlagandi. O'zbekiston hukumati tomonidan yo'lga qo'yilgan Toshkent tinchlik konferensiyasi uchun tashakkurlik bildiraman. Yo'q, bu konferensiya Afg'oniston xalqiga umid beradi. Katta rahmat. Qirg'iziston Respublikasi mamlakat aholisidan pul yig'ib, davlatning tashqi qarzini to'lashga ko'mak berishlarini so'radi. 2020 yil yakuniga qadar respublikaning tashqi qarzi 5 milliard dollarga yetadi. Uning 45% Xitoy hissasiga to'g'ri kelmoqda. Bishkek 2021 yil yanvardan Pekinga qarzini to'lashni boshlamasa, Tojikiston yoki Shri-Lanka mamlakatlari kabi tabiiy boyliklari yoki hududi orqali tovon to'lashi kerak bo'ladi. Qirg'iziston parlamenti deputati Aynur Altinboyevaning so'zlariga ko'ra, Moliya vazirligi maxsus bank hisob raqami ochishga hozirlik ko'rmoqda. Toma-toma yig'ilib ko'l bo'lur deb aholidan ushbu raqamga istalgan miqdorda xayriya mablag'i o'tkazilishi so'ralmoqda. Deputatning ta'kidlashicha, naqd mablag'i yo'q vatandoshlar tilla yoki kumush taqinchoqlarni ham taqdim etishi mumkin. Parlament a'zosi shaxsiy o'rnak sifatida bir oylik maoshini, ya'ni bizning pulda 3 million 229 ming so'mni xayriya qilishga so'z bergan. Davlat qarzini fuqarolar hisobidan qoplashga urinish avval ham kuzatilgan. Xususan 2018 yil Qirg'iziston hukumati aholiga xayriya mablag'i yig'ishni iltimos qilgan. Ammo aksar aholi davlat qarzini korrupsiya yo'li bilan boylik to'plagan shaxslarning mol-mulkidan qoplashni talab qilgan.
Islom olamidagi eng muqaddas masjid yana ochildi. Afsuski, global koronavirus pandemiyasi bois 7 oydan beri yopiq qolayotgan edi. Hozircha faqatgina podshohlik fuqarolariga eshiklarini ochgan ushbu masjid 1-noyabrdan boshlab to'liq ishga tushiriladi. Va bu paytga borib umra ziyoratini cheklangan holda xorijliklar ham ado etishlari mumkin bo'ladi. Ammo sanitariya va gigiyena qoidalariga to'liq rioya etish sharti bilan. Hozir kunga kelib Saudi Arabistonda jami koronavirusga chalinganlarning soni rasman 340 000 kishidan oshgan va 5 000 dan ortiq o'lim holati ham qayd etilgan.